Nima ovqat qilishni bilmay o'ylanib turgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Baqlajon yordamida uyingizdagi bor mahsulotlardan foydalangan holda issiqqina tansiq taom tayyorlashni o'rganamiz. Birinchi bo'lib ishimizni barcha sabzavotlarimizni videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab olishdan boshlaymiz. Tapga ko'ra qo'y yoki mol go'shtini videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab olamiz. Qizib turgan yog'imizda baqlajonlarni videoda ko'rsatilgandek qilib qovurib olamiz. Ketidan go'shtimizni solamiz va yana ham mazaliroq bo'lishi uchun tuz sepib, yaxshilab qovurib olamiz. Go'shtimiz ustidan piyozni solib, uni ham yaxshilab qovurib olamiz. Piyoz va go'shtimiz ustidan konservalangan pomidorlar hamda uni ketidan svejiy pomidorlarni solib, yaxshilab birgalikda qovurib olamiz. Qovurilgan mahsulotlarimiz ustidan 2 choy qoshiq shakar, 4 choy qoshiq soya hamda tapga ko'ra tuz, murch hamda paprika solib, yaxshilab qovurishda davom etamiz. Endi navbat bulg'or qalampiriga. Bulg'or qalampiri hamda zelin, chesnokni ketma-ket solib, yaxshilab qovurib, ustini yopib dimlaymiz. Eng so'ngida tayyor qovurilgan baqlajonlarni solamiz va yaxshilab aralashtirib dimlab qo'yamiz. Video yoqqan bo'lsa, like hamda kommentariy kutaman.